Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, biz mana Toshiba xolodilnik, yangi xolodilniklarni ko'rsatib o'tamiz. Mana yangilar. Toshiba yaponskiy brend bo'ladi, 3 seriya garantilari. Ichlarini qaranglar. Mana tortmali, alohida bitta ham tortmalari bor. Avangard firma, Toshiba, Hisense firma, Volmer. Volmer yaxshi tarafi N70, balandligi 185. Mana shu tortmali bo'ladi, katta-katta. Toshiba 2 metrligimiz. N60, balandligi 2 metr. Ajoyib Japon deb yozib qo'ygan. Ichlarini ko'rasizlar mana. Kelaverasizlar, xudo xolasa kelishilgan holatda qilib beraveramiz hammasini. Sotsialli mashinalar, kimgadir sotsialli mashinalar qiziq bo'lsa, varishli panellar, qiziq bo'lsa kelaverasizlar, xudo xolasa.